AQSh va Buyuk Britaniya juma kuniga o'tar kechasi Yamandagi Ansor Alloh shia harakati, ya'ni Husiylar joylashgan hududlarga hech qanday ogohlantirishlarsiz hujum qildi. AQSh markaziy qo'mondonligi va Buyuk Britaniya kuchlari Yaman poytaxti Sana, Hodeyda, Taif, Saadadagi shaharlari, Sana xalqaro aeroportini ishg'ol qildi. Husiylar Yaman hududiga umumiy hisobda 73 ta raketa uchirilganini, oqibatda 6 kishi halok bo'lganini va yana bir necha kishi jarohat olganini ma'lum qildi. Ushbu hujum AQSh prezidenti Jo Bayden topshirig'iga ko'ra amalga oshirildi. Pentagon rahbari Lloyd Austin esa hujumlarni shifoxonadan turib nazorat qilib turgan. Husiylarga qarshi boshlangan maxsus operatsiya AQSh, Buyuk Britaniya, Avstraliya, Bahrayn, Kanada, Niderlandiya hamkorligida boshlandi. AQSh va Buyuk Britaniya nega Yaman hududiga hujum qildi degan savol sizda ham tug'ilgan bo'lishi mumkin. Buning hikoyasi uzun, lekin biz qo'ldan kelgancha qisqaroq tushuntirib berishga harakat qilamiz. Barchasi 7-oktyabr kunidan boshlandi. Ya'ni Falastinning Hamas harakati Isroilga qarshi Al-Aqso toshqini harbiy operatsiyasini boshladi va yahudiylar mamlakatga raketalar yomg'irini yog'dirdi. Tashkilot jangchilari Isroil janubidagi chegara hududlariga kirib, u yerda ham harbiy, ham tinch aholiga qarata o't ochdi. Shuningdek 200 dan ortiq asirlarni garovga oldi. Shundan so'ng Isroil qurolli kuchlari G'azo sektorida Hamasga qarshi temir qilichlar operatsiyasini boshlab, G'azo bilan chegaraga yaqin bo'lgan barcha aholi punktlarini nazorat ostiga oldi va chiziqdagi nishonlarga, jumladan tinch aholiga havodan zarbalar berishni boshladi. Hozirgacha G'azoda halok bo'lgan tinch aholi soni 23 mingdan oshdi. Ulardan 7 ming nafari bolalarni tashkil qilmoqda. 70 mingga yaqin odam jarohatlangan. Qisqa qilib aytganda, yahudiylar armiyasi G'azoni do'zaxga aylantirishdi. Sektorda bo'layotgan dahshatli voqealarga musulmon davlatlari ko'z yumib tura olmadi. Xususan, Yamanning Ansor Alloh shia harakati Isroilga qarshi urush e'lon qildi va Tel-Aviv hududiga yuzlab ballistik raketalar va dronlar orqali hujum qildi. Biz Isroil tajovuzi to'xtamaguncha raketalar va dronlardan foydalangan holda yaxshiroq hujumlar o'tkazishda davom etamiz, dedi Yaman qurolli kuchlarining rasmiy vakili. Falastinlik qora ko'zlar himoyachilari Qizil dengizdagi Isroil bilan bog'liq har qanday kemalarga hujum qilishni va boshqa davlatlarga kemalarni dengiz bo'ylab harakatlanmaslikka chaqirdi. Xususan, 19 noyabr kuni Husiylar 22 nafar ekipaj a'zosi bo'lgan Galaxy Leader tankerni qo'lga oldi. Ulardan 17 nafari Filippinlik edi. Ushbu kema Bagama orollarida bayroq ostida bo'lib, Yapon kompaniyasi tomonidan boshqarilgan. Biroq yahudiy davlatga avtomobil yetkazib beruvchi taniqli isroillik tadbirkorga tegishli bo'lgan. Bundan tashqari Husiylar dronlar bilan yana bir qancha kemalarga hujum qilishgan. Yamanlik jangarilarning harakatlaridan so'ng ba'zi yuk tashish kompaniyalari Suvaysh kanali orqali tashishni to'xtatishga qaror qildi. BP va Equinor energetika kompaniyalari esa Qizil dengiz orqali neft mahsulotlarini tankerlar orqali tashishni to'xtatdi. AQSh rasmiysining ma'lum qilishicha 9-yanvar kuni Husiylar Qizil dengizdagi eng yirik hujumlardan birini amalga oshirgan. Unda 20ga yaqin dron va 3ta raketa qo'llanilgan hamda hujumlar AQSh va Buyuk Britaniya tomonidan qaytarilgan. Ushbu voqeadan keyin AQSh prezidenti Jo Bayden kongressmenlarni ogohlantirmasdan turib tezkor yig'ilish o'tkazdi va Yamanga hujum qilishni buyurdi. Ushbu hujum qaytarilgandan so'ng prezident o'zining milliy xavfsizlik guruhini qayta yig'di va 10ga yaqin hamkorlar ishtirokida jamoaviy javob variantlari taqdim etildi. O'sha uchrashuv yakunida prezident mudofa vaziri Lloyd Austinga ushbu javob zarbasini berishni buyurdi, deydi AQSh ma'muriyati rasmiysi. AQSh qurolli kuchlari markaziy qo'mondonligi general Michael Kurilla Yamanning Qizil dengizdagi hujumlari 55 ta davlatga ta'sir o'tkazganini aytdi. Biz Husiylar va ularning eronlik homiylarini xalqaro yuk tashishga noqonuniy, beg'araz va mas'uliyatsiz hujumlar uchun javobgar deb hisoblaymiz. Bu hujumlar hozirgacha 55 davlatga ta'sir ko'rsatdi. Jumladan, ushbu hujumlar yuzlab dengizchilar hayotini xavf ostiga qo'ydi.
Husiylarga qarshi zarbalardan so'ng o'nlab faollar Oq uy binosi oldida norozilik namoyishini o'tkazishdi. AQSh va Buyuk Britaniya Yamanga qarshi operatsiya boshlangandan pushaymon bo'ladi deb yozdi Ansor Alloh harakati siyosiy byurosi a'zosi Huzam al-Assad Twitter ijtimoiy tarmog'ida. Bizning qurolli kuchlarimiz yaxshi tayyorgarlik ko'rgan. Tajovuzkorlar Yaman xalqiga qilgan tajovuzlaridan pushaymon bo'lishadi. Washington va London bu dushmanona va noto'g'ri o'ylangan amaliyotlar orqali e'tiborni sodir bo'layotgan jinoyatlardan chalg'itmoqchi. Biz o'zimiz uchun asosiy masala Falastin bo'yicha o'z prinsipial pozitsiyamizni himoya qilishda davom etamiz. Na Amerika, na Buyuk Britaniya bizni G'azo sektoridagi xalqimizni qo'llab-quvvatlashdan qaytara oladi deb yozdi Al-Assad. Ansor Alloh harakati siyosiy byurosi a'zosi Muhammad Ali Al-Buhayti Husiylar AQSh va Buyuk Britaniya bilan bog'liq bo'lgan dengiz transportiga hujum qilishini aytdi. Biz faqat siyonistik tuzilma bilan bog'liq kemalarga hujum qildik. Ammo bugun biz Amerika va Britaniya bilan bog'liq kemalarga va ularning Yamanga bo'lgan tajovuzlarga javoban hujum qilamiz, dedi Muhammad Ali Al-Buhayti. Eron Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Nosir Kanoni AQSh va Britaniya tomonidan Husiylarga qarshi uyushtirilgan hujumni qoraladi. AQSh va Buyuk Britaniyaning bugun ertalab Yamanning bir qancha shaharlariga uyushtirgan hujumi o'zboshimchalik va Yaman mustaqilligi hamda hududiy yaxlitlikni ochiqdan-ochiq buzishdir. Washington va Londonning bunday harakatlari mintaqada beqarorlikning kuchayishiga olib keladi, dedi Kanoni. Livandagi Hizbulloh shia harakati AQSh va Britaniyaning Yamandagi Ansor Alloh harakatiga qarshi zarbalarni qoraladi. Hizbulloh AQSh va Buyuk Britaniyaning qardosh Yamanga, uning xavfsizligi, mustaqilligi va ozod xalqiga qarshi tajovuzini keskin qoralaydi. Bu hujum AQSh Isroil G'azo sektori va mintaqada sodir etayotgan fojia va qirg'inlarda to'liq sherik ekanligiga yana bir bor isbot bo'la oladi, deyiladi harakat bayonotida. Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on AQSh va Buyuk Britaniyaga nifoq urug'ini sochmaslikka chaqirdi. Ular nomutanosib kuch ishlatib, Qizil dengizni qonli dengizga aylantirishmoqchi. Isroil ham Falastinda xuddi shunday ishni qilmoqda, deydi Erdo'g'on. Yamanga bo'lgan keng ko'lamli hujumlardan keyin AQSh va Buyuk Britaniyaning hujumidan so'ng miting bo'lib o'tdi. 13 yanvar kuni Toshkent vaqti bilan soat 5:45 da AQSh qurolli kuchlari Yamandagi Husiylarning radar qurilmasiga zarba berdi. Ushbu zarba Tomahawk raketasi bilan amerikalik esminetidan amalga oshirilgan. AQSh rasmiylari Yamanda boshlangan maxsus operatsiya qachon tugashi noma'lum ekanligini aytishmoqda. Effectus Yaman bilan bog'liq voqealar yuzasidan doimiy tarzda ma'lumot berib borishga harakat qiladi.